olib tashlash kerak, spiral pastroq turibdi deydi-da. Adenomiyozi bor matka, mana bu joyi qalin bo'ladi. Bizni spiral bilan dinani o'lchaganimizda o'rtasidagi masofa 2 sm bo'lishi kerak. Endi o'zingizdan normativ shunaqa 2 sm bo'lishi kerak. Mana hozir bu yerda rasmda ham taqalib turibdi-da spiral. 21 mm ga uzunroq turgani uchun buni olib tashlash kerak deyapti-da. Zaklученияsiga ekspulsiya VMS deyapti. Tushib qoldi spiral deyapti. Lekin bu spiral funksiyasini bajaryapti. Bu tushib qolgani yo'q. Nima uchun mana bu joy qalinlashib ketadi? Adenomiyozi bor matkada mana shu joy qalinlashadi, dina. Mana shuni biz 3D o'zi qilib ko'rganimizda spiral taqalib turganini ko'ramiz. Lekin bu funksiyasini bajaryapti, hali olmaymiz. Yana 2 yil sroki bor. O'tda bachadon bo'ynini holatlari ham yaxshi. Prosta bu yerda ekspulsiya degani spiral tushib qoldi degani 21 mm bo'lgani uchun masofasi. O'zingizlar o'zini standarti bilan o'lchaganda haqiqatda 2 sm dan past turgan spiral tushib qolgan spiral hisoblanadi. Lekin adenomiyozda mana bu joy qalinlashib ketadi. O'shani hisobiga ham 21 chiqyapti. Tegmaymiz, funksiyasini bajaryapti.